salom o'rtoqlar, sizlar bilan Abzor Time. Bugungi seriyamizda driftga tayyorlangan Jiguli to'g'risida gaplashamiz. Ko'ringlar. Ketdi. O'rtalar mashinamizni bodichasidan boshlaymiz. Mashinaning o'zi ko'rinishi, ko'rib turganingizdek, VAZ-21013 kuzovida. Esingizda bo'lsa, Abzor og'amiz bejiy rangiga o'sha seriya 81-yil ishlab chiqarilgan, u olgan Jiguli'imiz 84-yil ishlab chiqarilgan Zavodskoy stokovoy sostaynada edi. 100%. A bunda faqatgina hamma yog'i Zavodskoy, bitta svijit qilingan mashina usti. Keyin o'zgartirish kiritilganidan diskasiga slick sportivni yengil diskga qo'yilgan. Keyin tormozini aytib ketaman. Tormozda Lasetti'niki qo'yilgan. Batafsil ma'lumotni sizlarga Umid akam ichini tushuntirayotganlarda aytib ketadilar. Salon qismiga o'tamiz. Salon qismida tarpetkasi o'zgargan avtomobilni VAZ-21006niki qo'yilgan va sedenasi o'zgartirilgan 21006nikiga. Keyin o'zgartirish kiritilgan narsalar salonda. Tarpetkadan tashqari soat turadigan joyida suvni datchigi bilan, keyin akkumulyator datchigi qo'yilgan, protsentlarni ko'rsatib turadi. Keyin tablo osvetleniyasi ham o'zgargan avtomobilda. Sizlarga yozib ko'rsataman. Ko'rib turganingizda chiroyli sportivniy variant qilib qilingan, keyin rulimiz ham VAZ-21007niki qo'yilgan. Bilsanglar agar bu yerda shu o'zgargan narsasi tarpetka sideniya, obshivkasi o'ziniki zavodskoy qolgan, bilasizlar 21.06 da Jiguli'niki 06 da Mamatda stavkasi bo'ladi, ya'ni qo'shimcha yumshoq. Endi bu yoq ichki qismiga endi Umid akamni chaqiramiz. Umid akam o'zlari yaxshilab tushuntirib beradi mashina bilan yana nima qanaqa proyekt qilinib, nimalar o'zgarganini. O'rtoqlar, bu proyektimizni hozir kanalimizdagi proyektlarni ko'ryapsizlar, hammasi drekka, o'sha poygaga moslab qilingan. Bu proyektimizni driftga yig'ilayotgan proyekt bo'ladi. Yaqinda boshlandi yangi proyekt. Bu mashina Asipian Motors degan ustaxona bor, o'sha yerda yig'ilyapti noldan. Mashinani hozir qilingan ishlaridan birinchi tormozni sistema oldidan boshlandi. Bu yerda Lasetti oporni qo'yildi, i mana ko'ryapsizlar, slick qo'yilgan to'rtta yangi orqamizda hali barabanda turibdi. Orqamizdagi ham xudo xolisi yaqinda qo'ydiraman deyaptilar. U yoqqa ham menimcha o'sha Lasetti oporni qo'yadilar. Hadoyimizda stok orqamizda 01 reduktor turibdi blokirovka bilan. Blokirovka endi bilasizlar, driftga zarur narsalardan bittasi bo'ladi. O'shanga blokirovka qo'yilgan hozir. Endi motor qismiga o'tamiz. Motorini ochamiz. Bu yerda ham o'sha an'anaviy Jigulilarga zo'r tushadigan motorlardan bittasi, hamma qo'yadigan motorlardan Priora motor turadi. Bu motor to'g'risida gapiradigan bo'lsa, 1.6 obyomi motor bloki o'ziniki zavodskoy qolgan, 1.6ligicha ustida уже valni almashgan. OKB val qo'yilgan. Xullas, bu yerda keyin mana drossellarni ko'rsanglar bo'ladi. Drossel Toyota Levinniki qo'yilgan. Bunga уже farsunkalar 360 talik farsunka qo'yilgan, 360 talik deyilsa 360 kub benzin hayda beradi. O'sha OKB valga mash farsunkalar to'g'ri kelarkan. Bundan oldin Volganiki turdi, u mos kelmadi bunga. Keyin bu yerda qilingan ishlardan, xo'p, radiatorimizni almashgan. Radiator 09-niki, bu yerda o'sha ventilyatorlar bilan qo'yilgan. Keyin mashinani etdik, Asipian Motors'da yig'ilgandi. Bu motorni atsak to'lni bo'shatilib, ko'rayotgan bo'lsanglar, chetda mana bu yerda datchiklar turadi, akkumulyator turadi. Bu narsalar hammasi yo'qotilgan, akkuratni qilib Mamatdan boshlab yig'ilgan. Mana bu yerda ortiqcha simlar ham yo'q, akkumulyator orqaga o'tib ketgan. Bachugimiz ham o'sha Niva'niki dedilar, adashmasam, Niva'niki bo'lsa kerak bu.
Xullas Jiguli'niki emas bu ham. Xo'p. Masl elevatorni ko'rsanglar bo'ladi. U ham joyiga tushgan, akkuratni qilib qo'yilgan. Vixlipimizni pavukdan keyin gapsan 51 ta 51 razmerli trubada chiqib ketgan oxirgacha pnevmatok bo'lgan. Motori kuchlanishini tekshirishga hali ulgurishmabdi. Endi xudo xolasi qo'yamiz stendga deyshotdi. Taxminiy o'sha 170-180 tortqichi olish niyatlari bor ekan. Hozircha shuni o'zi yetadi deyaptilar. Chunki proyektimiz driftga qilingan. Driftga 170-180 tortqichi bu tushunadiganlar biladi. Normal rezultat olsa bo'ladi bunaqa tortqichdan. Endi bu mashinaning asosiy fishkalaridan bittasiga kelamiz. Bu mashinaga Asipian Motors tomonidan Corvette blok qo'yilgan, blok upravleniya shu motorni miyasi qo'yilgan Corvette'ki. Adashmasam, hozircha faqat Asipian Motors'ta qo'yiladi bu narsa. Bu reklama emas, hozir o'zim eshitganlardan bittasi, mashinada hozir Corvette turibdi qolganini eshitmadim. Balki bordir, tanigan bilganlar, Corvette motorda yuradiganlarni bilganlar, kommentariyada yozinglar. Keyin Asipian Motors kontaktlari bor, Instagramlarini shu opisaniyaga yozib qoldiraman. Qanaqa ma'lumot kerak bo'lsa, o'zingiz bemalol o'tib, o'zlaridan so'rab olsangiz bo'ladi. Postoyanno aloqada ular. O'sha direktga yozsangiz, har doim javob berishadi. To'g'rimi? Bo'l. Bo'ldim. Okay, endi orqadagi o'zgarishlardan ham bittasini ko'ramiz, ikkitasini ko'ramiz. Oldini ahamiyat bergan bo'lsangiz, akkumulyator yo'q. Bu yerda mana sentrovka qilib, o'rtasiga o'rnatib olingan akkumulyator o'rtada. Keyin bakimizda bu yerda Captiva ning benzin nasosi qo'yilgan. Captiva ning benzin nasosi benzinni yetarlicha yetkazib berish uchun qo'yilgan. Bu yerda keyin benzinni davlenasini nazorat qilib turadigan benzin datchik qo'yilgan. Ko'rsanglar bo'ladi. Orqadagi bagajda o'zgarishlardan shu bagajimizning ham holatini ham bitta ko'rib olsanglar bo'ladi. Juda ham ideal holatda turibdi. Shu muzalatda hali bo'lmagan ekan. Balon qizigan ekan.
çünkü Spark kiyen var. Tote çikolat. Spark kiyen var, Spark. O'rtoqlar sizlar bilan obzor time edi, bizani kuzatishda davom etinglar. Agar videoni sizlarga yoqgan bo'lsa, like bosinglar, kommentariyada o'zingizning fikrlaringizni qoldiringlar bu mashina to'g'risida va keyingi obzorlarda qanaqa mashina olib chiqishimizni kommentariyada yozib qoldiringlar. Hammaga xayr-sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mashina haydagan dreaming taqishni sizlardan chiqazmanglar.